qadrli obunachilar, bugun Cambridge International University'ni orientation day bo'ldi. Ya'ni bugun biza o'sha universitet haqida to'liq ma'lumot oldik. Keyin sovg'a berishdi Millat umidi fondidan. Juda ham 2 oydan beri olaman degan narsani mana shu qutining ichida Xudoning o'zi berdi. Xo'p, YouTube kanalimga hozirda mana shu intervyuni qiziqroq, sizlarga foydaliroq bo'lgan joylarini zapis qilib qo'yamiz. Muhammadali Eshonqulovning ham speech bor, gapirgan. Keyin Umidjon Muhammedov ham o'zini fikrlarini bildirgan. Ko'rishinglar mumkin. Bemalol, faqatgina sizlardan bitta iltimos, podpisatsiya bo'lishni unutmanglar. Kanalga blog yoqsa like bosasizlar. Qanaqadir savolingiz bo'lsa, kommentariyada savol qoldirasizlar. Javob berishga shaxsan o'zim harakat qilaman. Rahmat. See you guys. Assalomu alaykum. Qadrdon talabalar, ustozlar, mehmonlar, xush kelibsizlar. Tarixda qoladigan orientation day tanishuv kuniga sizlarni ko'rib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Bugungi tadbirni tashkil etishdan asl maqsadimiz siz aziz mehmonlarimiz, ustozlarimiz va qadrdon talabalarimiz bilan yaqindan tanishish va sizlarga foydali bo'lgan, kerakli bo'lgan ma'lumotlar bilan tanishtirish. Bu tadbirda asosan nimalar kutilyapti? Mana shu haqida bir qisqacha aytib o'tadigan bo'lsam, keyin boshlab olamiz. Aynan shu tadbirda siz azizlarimizga Cambridge International University'ning asl maqsadlari, qadriyatlari va maqsad qadriyatlari bilan birga yangi o'quv binolari va grant g'oliblarini taqdirlash marosimlari, ustozlarimizga maxsus sovg'alarimiz, chunki kechagina 1-oktyabr ustozlar va murabbiylar kuni bu munosabati bilan va akademik bo'lim bilan tanishish, bizning Canvas, LMS, Learning Management platformalari bilan foydalanish, ustozlarimizdan motivatsion nuqtalar, ya'ni ulardan speechlar eshitish, social department biza student union tashkillashtirganmiz sizlar uchun. Ijtimoiy bo'lim bunda yaxshigina tadbirlar rejalashtirilgan va bizani maxsus mehmonimiz Muhammadali Eshonqulov ham xudo xohlasa tashrif buyuradilar. Endilikda mana shu dargohni ochilishda asosiy xizmat ko'rsatgan ustozimiz, asoschimiz, Cambridge International University asoschisi Umidjon Muhammedov sahnaga taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Juda ham xursandman, lekin ertalab turayotganimda onamga Umidjon chiroyli kiyinib qaytib ketyapsan dedilar. Ona, bugun universitetimizni orientatsiya kuni, shunga duo qiling. Desam shunchalik hayajon bilan, shunchalik qo'rquv bilan duo aytyaptilar. Umidjon ehtiyot bo'l, ko'z bor, ehtiyot bo'l deb aytadilar. Lekin men bitta narsani bilaman. Ularga ham aytdim, ota-onamga. Sizlar hayot ekansizlar, men hayotda hech narsadan qo'rqmayman. Sizlarning duoinglar bor ekan, mana qo'rquv sizlardan keyin boshlanishi mumkin. Lekin ungacha qo'rquv yo'q. Umringiz uzoq bo'lsin, men ko'p maqsadlarimga erishib olishim kerak. Sizlar borsizlar, qiladigan ishlarimiz, millatimiz umidlari, ilmli insonlar, saxovatli boylarni chiqishiga sababchi bo'lishimiz kerak deb duolarni olib kelyapman. Xo'p, yaxshi niyatda yangi lokatsiyamizni qurilyapti, lekin O'zbekistonda juda ham ko'p qurilishlar bo'layotganligi sababli ishoninglar, quruvchilarni yetishmasligi juda ko'p yoki bitta joydan ikkinchi joyga sakrashligi ko'p. Shu sababli avgust oyiga va'da qilingan edi, sentyabrga ko'chdi. Mana xudo, lekin mebelda hamma narsalar zakaz qilib qo'yilgan. Keyingi slaydlarda ko'rsanglar bo'ladi. Bu bizning yangi lokatsiyamiz bo'ladi, lekin ma'lum bir sabablarga ko'ra har gal kechikib kelyapti. Borib ko'rsanglar bo'ladi. Уже 5-4 etajda tayyor bo'lib, 3-etaj tashkil tayyor, 2 va 1ga tushilgan.
xudo xohlasa ko'rsini aytaman, noyabr 18ga va'da qilishgan-ku, lekin birinchi semestrimizda narxozda seminarlar o'tiladi va Zoom orqali leksiyalar o'tiladi va bunda men o'zim ham qatnashaman. Biza hozir Canvas haqida ham ko'p narsalar gapiriladi. Canvas degan katta dunyodagi eng ko'p universitet ishlatadigan platformani taxminan 60 mingdan oshirga sotib oldi. U narsalar kerak. Nega? Sababi talabalarda qayta ko'rish imkoniyatlari bor. Hattoki biza onlayn o'tamizmi, offlayn o'tamizmi, har doim o'tilgan fanlarga har doim talabalari nimasi bo'lishi kerak, do'stligi bo'lishi kerak deb bilaman. Sababi oldingi yil boshlagan foundationimizni boshlagan talabalar ma'lum bir sabablarga ko'ra taxminan 40 ga yaqin adashmasam kelisha olmadi. Nega? Chunki ular bizlarni Zoom orqali Angliyadan va Amerikadan kuzatishyapti. Hozir chunki ular 40 mingdan oshiq grantlar ham yutib ketishgan holatga bo'ldi. Lekin o'sha foundationni ochganimizdan keyin u talabalardan keyin qolib biza shu o'qishda davom ettiramiz. Ayniqsa qizlarimiz Umidga universitet oching, foundation o'zi yetarli emas deganligi sababli mana universitet ham ochdi. Alhamdulillah 500 dan oshiq talabalar o'qishni boshladi. Hozir mana to'lib toshib ketgan ma'lum bir sabablarga ko'ra trafik bo'lgan yoki har xil holatlarga ko'ra kechikib kelishdi. Lekin biling, bugungi darsimiz orientatsiya kunidan bugun boshlanadi. Birinchi darsni men o'zim aytmoqchiman. Men o'sha xalqaro korxonalarda ishlagan paytimda eshigimiz tagiga bir narsa bo'lib yozib qo'yishgan. Shu narsa birinchi dars bo'lishini xohladim talabalarga. U narsa nima deb yozilgan? If you are on time, you are late. If you are early, you are on time. O'zbekchasiga nima deydi? Agar sen vaqtida kelgan bo'lsang, sen kechikkansan. Agar sen vaqtli kelgan bo'lsang, vaqtida kelgansan. Mana shu birinchi dars bo'ladi. Xudo xolisa sizlarga. Hop. Cambridge International University'ni oliy maqsadi bor. Iltimos qilaman, kechasi turg'izib CIU'ni, ya'ni Cambridge International University'ni oliy maqsadi nima desa, har biringlarni ichinglardagi bu maqsad nafaqat to bitirguncha, balki de umringlarni oxirigacha ishlashni xohlayman. Bu oliy maqsad nima? Millat umidchilarini chiqarish, ilmli insonlar bo'lish va men bo'laman o'sha saxovatli boy deydigan insonlar chiqishni xohlayman. Qandaylarni va shunga harakat qilishinglarni xohlayman. Har bitta universitet agar bir maqsad sari yursa, ishoninglar, bu maqsadga erishsa bo'lar ekan. Hattoki agar sizlar ichingizda niyat qilsanglar-yu, niyatingiz oyga chiqish bo'lsa, ishoning, albatta oyga chiqasizlar. Faqat niyatni to'g'ri qilib, maqsadni to'g'ri qo'yib va shunga qarab harakat qilsak, albatta erishamiz. Lekin men bir narsani aytay, juda ko'p universitetlarga boraman, juda ko'p talabalarga treninglar o'taman, motivatsiyalar o'taman. Lekin Cambridge International Universitetda har oyda meni ko'rasizlar, men haqiqiy hayotda nima qilish kerak, qanaqa first impressionni berish kerak, qanaqa insonlar bilan gaplashish kerak, maqsad sari nima yurishimiz kerak. Instagramda, Facebooklarda shunaqangi talabalar so'rashadi, lekin u narsaga har bittasiga imkoniyatim yo'q. Lekin sizlar meni jamoamsizlar, meni hali yoshman-ku, lekin rosa aytkim kelyaptim. Meni farzandlarimsizlar, lekin Xudo xolasa birgalikda hamma narsani qilamiz. 15 kunda Muhammadali o'zini ostilarini o'tadi. Men o'zimni bilgan ilmlarimni o'taman. Ustoz va shogird shaklida Xudo xolasa kengayamiz, ulg'ayamiz, maqsadlarni to'g'ri qo'yamiz va bu narsada men o'zim qatnashaman. Bizlarning ko'p ustozlarimiz kelgan, ustozlarimizni ichida saralab olganmiz, chunki men o'zi doim qarshi bo'lganman, lekin o'zimni ustozlarim ham o'tirishdi bu yerda. Bir narsaga qarshi bo'lganim, Umidjon, nega sen qoidalarga qarshi yurging keladi deyshadi. Qonunlarga emas, qoidalarga. Qonunni biz bo'lmaydi, lekin qoidalarni har doim o'zgartirgim keladi, bizgim keladi. Nega? Chunki tadbirkor xohlayotgan talaba yo'q, talaba xohlayotgan tadbirkor yo'q. Bu o'rtadagi bo'shliqda
faqat va faqat qarama-qarshi yurgandagina erishsa bo'ladi. Qarama-qarshi yursagina o'zgarish bo'ladi. O'sha falsafani qonuni bor. Qachonki qarama-qarshilik bo'lsa, shundagina rivojlanish bo'ladi. Bu narsani to'g'ri qabul qilishinglarni xohlayman. Ya'ni qarama-qarshilik deganda o'sha pichoqni ikki tarafi o'tkir bo'lib, uni o'tkirligida bemalol hamma narsani kesa oladigan holatda nazarda tutolman. Ali roziyallohu anhu aytganlar, farzandlaringni o'zingni davring uchun o'rgatmagin, chunki ular o'z davri uchun tug'ilgan va o'z davri uchun yashaydi. Mana shu qoidani oxirigacha ushlaymiz va maqsad sari olg'a yuramiz. Rahmat deganingizga. Bu insonlarning o'zi ham yosh bo'lishi bo'ladi. Kecha meni Moliya institutini 30 yilligiga taklif qilishdi bundaga. U ustozlarni ko'rdim. Ishonasizmi, nostalgiya deydi-ku, xuddi shunaqa holatga tushdim. Ustozlarimizni qo'llari, oyoqlari titrayotganini ko'rdim. Ustozlarimizning sochlari men ko'rgan ustozlardan ancha oqarganini ko'rdim. Qarilik mahzunini sezdimda. Ishoning, kechasi agar meni Telegram kanalimga kirgan bo'lsanglar, kechqurun soat 1:30 da bilmayman, o'zi hayotda she'r yozadigan odam emasman, lekin shunaqangi keldiki, o'sha she'rni yozdi, uni o'sha 4 kupleti ichida hozir buni ekanmi, oq sochlariga sababchi bo'lgan holatim bor. Chunki bu ustoz meni ustozim, menga dars o'tganlar. Ichlarida eng yaxshi ko'rgan moliyadagi ustozim shu bunyodagi bo'ladi. Nega? Chunki Amerikaga borgan holatda ham rosa ko'p gaplashganmiz. O'zlarini ustilardi, rosa tinmasdan qilganlar. Bularning motivatsiyalari menga yo'qdan, lekin ishoning, sizni ham sochingizda meni ham hissam bor. O'sha she'rni 4 kupleti aytmoqchiman. Titrayotgan qo'llaringizda, qarilik mahzuningizda, oqargan sochingizda meni ham hissam bor buni degan. Ustoz. Avvalo assalomu alaykum. Avvalambor hamma ustozlarimizni kechagi murabbiylar kuni bilan chinjilikdan tabriklaymiz. Hamma o'zini hayot yo'lida kimgadir ustoz bo'ladi. Men bitta niyat qilaman. Yaxshi ustoz bo'linglar, yaxshilikni eslanglar. Mana shuni o'zi bir ulug' yo'l hisoblanadi. Kecha Umidjon bu she'rni ko'rdim, eshitdim. Haqiqatan ham men she'r yozmaganman. Bu she'r o'zi tabiiy ravishda keldi. Bu ham shu ustozlarga bo'lgan bir hurmatda. O'tgan safargi uchrashuvda men aytgandim. Mana yoshlarimizga hozir aytaman, endi ko'p gapirmayman, lekin iloji boricha shu fikrimni ifodalab beraman. Hayotda mana shu Umidjonni, Dilmurodni, Murodjonni hamma qatnashayotgan ustozlarni qaranglar, bir chiroyli so'zlar bilan, sizlarga bir yaxshi niyatlar bilan. Niyat qaranglar, ilgari biznesda hamma o'zini o'ylardi, o'zini boy bo'lishini o'ylardi. To'g'ri, bu hayot qonuni biz inkor qilmaymiz. Lekin mana Umidjonni, millatni deb bilan, Dilmurodni, Umidjonni o'zini ko'ringlar, hozir bu kelajakda davlatimizni, millatimizni, mana shu mamlakatimizda yashayotgan insonlarning qanday yashashi to'g'risida qayg'uryapti. Buni o'zi bir hozir Umidjon deganda yangi avlod, yangi o'qituvchilarga chiqqandan bir tanlovlar. Bularni qo'llab-quvvatlaymiz. Sizlarning baxtlaring mana shunday ulug' dargohga kelyapsizlar, shunday ulug' insonlardan eshityapsizlar bu gaplarni. Bu ham hammaga nasib emas. Hamma sharoit yo'q. Ota-onalaringga rahmat, sizlarni moliyaviy jihatdan qo'llab-quvvatlayapti. Faqat bir iltimos bu, qaysi bir ma'noda 30 yillik umr pedagogika sohasida o'tgan inson sifatida aytaman, iltimos bu, shunchalar. O'zlaring ustlaringni mehnat qilish qoldi xolos. Yaxshi niyat bilan, uncha aytganda, yaxshi niyat bilan, yaxshi mehnat qilinglar. Albatta, avvalo o'zlaring natijasini ko'rasizlar. Ota-onalaring, sizlarning farzandlaring mana shu universitet va butun jamiyat buni natijasini ko'radi. Mana shu o'zlaring ustlaringni ishlashlar, halol mehnat qilib, yaxshi natijalarga erishishlar, Allohim o'zi sizlarga qo'llab-quvvatlasin. Bitta so'z sizlarga mana namuna. O'tgan uchrashuvda aytgandim, Umidjon va qolgan Dilmurod, qolgan hamma ustozlar. Har bir so'zga e'tibor beringlar. So'z sehr. Gapga e'tibor beringlar, jumlaga. Hikmat. Umrga e'tibor beringlar, hammasiga havas qilasizlar. Mana shularga umri ibrat bo'lsin. Sizlar bular bilan o'tinglar. Hayot shu. Ustozdan shogird qilib o'tadi, bu yaxshilikdir. Shuni nomi rivojlanish, taraqqiyot deyiladi. Hammalaringga bu yangi boshlangan o'quvchilar omadli kelsin. Ilohim mana shu institutlarda muvaffaqiyatli tugatayotganlaringda ham mana shunaqa uchrashuvlar bo'lib o'tsin. Katta rahmat.
rahmat kattakon ustoz. Haqiqatda qarsak ikki qo'ldan chiqadi. Bizni berayotgan paytimizda sizlarni olishinglar muhim rol o'ynaydi. Chunki ilm beriladi, ammo ilm olinadi, ammo bilim beriladi. Shunga qattiq ahamiyat bersanglar olaman. Rahmat. Rahmat ustoz. Albatta ustozlarimizga yana alohida chaqiramiz. Abdurashid, assalomu alaykum. All right, let me do my speech in English. Let's start. This is next. That's next. All right. Hello, everybody. So my name is Umidjon Muhammedov, and I'm the commercial executive of Pearson for Central Asia. So I'm sure that most of you have heard about Pearson during the social media campaign, but I really doubt that you have Googled what's Pearson, right? Can't you just raise hands who have Googled what is Pearson? All right, let's say that's a 15% maximum, right? So for others, let's start. Let me introduce Pearson. Let me introduce BTEC. So that's my face, and that's my region. So I'm the commercial executive for Central Asia, all countries here. So everything related to the qualifications, universities, colleges, English assessments goes through me. Plus Mongolia, but I couldn't find a picture with Mongolia green. So it's just some facts from the Wikipedia for you. Overall, Pearson is really big company in sphere of education. So the company was established, as you see, in 1844, like more than 150 years ago, and working in all spheres of education, like starting from kindergarten, universities, colleges, and stuff, to the career development level. I don't know if you're 40 and you're working in some kind of company and you wish to develop, still develop. You can still take some Pearson BTEC programs. And except, so BTEC will have a lot of other products like BTEC Academic, that is English assessment, something for schools, online platforms, like everything related to education. I myself, I truly don't know all. Maybe I know only 15% of all products that Pearson had. Like in 150 years, they had time to develop a lot of products. So, as you see here, more than 1,000 different qualifications, more than 1 million students worldwide, so every year. And we're operating at 70 countries. We have offices at 70 countries, but we're operating more than 100 countries. So we're selling books or doing some other stuff. But what is related to CIU, the product that is related to CIU, is BTEC. And I'm sure you have heard about that program as well. So what is BTEC itself and why CIU has decided to use that program especially? So you all know like Westminster University, Singapore University and others, right? So that's universities that is using the program of university in England. Like Westminster University using the program of University of Westminster, that's why they're giving their diploma. The same with Singapore University, Bangor, Sunderland. The same here. So, but that would be logical if you ask me why CIU is using BTEC. So what's the difference? And the main difference of this program is that BTEC is mostly practical based. So like, it's not when you're just reading, I don't know, 3, 4 books, and you write your opinion about those books. That's about you're actually reading those books and actually doing something. Like if you're web development, if you're learning that one, it wouldn't be enough if you will just write what is web development and how to write websites. You actually have to do that website, and that's how you will be assessed. The same with business. So you have to make a business plan with forecast, with financial statements and other stuff. For example, we have agriculture where students have to bring some crops. So do you know what's a crop? So that like a plant, like a flower and other stuff. That's their assessment. And in that way, you will remember much more than just by reading. And after 1 year, even after 1 year, after level 3, after foundation, you can just go to work, and when your I don't know, director, HR manager will ask you what you can do, you actually show what you can do. You won't tell, I know how to write courseworks. That's the main difference.
That's why CIU has chosen BTECs. So overall, BTEC is recognized internationally because it was written in international standards. And for now, we have about 800 centers worldwide with a lot of students. And one of the biggest win of the BTEC that it could be taught in a local language as well. So you know that we have business Uzbek, right? And logically it is right, in my opinion, to know the qualification, you shouldn't know actually the language. For example, you can be, I don't know, IT specialist or business specialist, but you shouldn't know English for it. So that's why BTEC was developed in different languages. And that's one of the biggest wins. So that's all. That's all from my side about BTEC and about Pearson. Anyway, if you will have questions or any other stuff, you can find me at CIU. I will be teaching, as you see, I came for the present here. I'm teaching for level 4. So yeah, you can contact me at university or ask administration if you will have any questions. So, and see you next week. Thank you. Pandemiya boshlanganda hamma uyda o'tirgan edi. Shunda bizani ko'p studentlarimiz so'rashdi, "Undagi biz nima qilamiz? Bu yil chet elga universitetga ketishimiz kerak" degan paytda, va taxminan o'sha paytda 4 ta yo 5 ta organizatsiya universitet bilan gaplashayotgan paytim edi. Bu ham Allohning inoyati deb bilaman, sababi bo'lmasam bular menga murojaat qilgan ekanlar, oldin yozgan ekanlar, ko'risha olmaganmiz. Aynan pandemiya paytida menga yozilgan, ya'ni menga emas, meni yordamchimga yozilgan, keyin men bularga chiqqanman. O'sha zahoti Pearsonni olishga qaror qilganmiz. Nega? Chunki Pearson bu 300 dan oshiq universitetda programmani qabul qiladigan organizatsiya, ya'ni materiallar boshqa universitetga boriladigan paytda yoki boshqa. Nega? Sababi men gaplashayotgan 4 ta organizatsiya UFP bor edi, University of Foundation Program bor edi, keyin universitetlar bor edi. Ular faqat o'sha universitetga hal qilardi-da. Lekin bizning talabalarimiz mana hozir ham Foundation o'qigan, bittasi Amerikaga ketdi, bittasi Angliyaga ketdi, mana bittasi Avstraliyaga qilyapti. Men qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar chet elli muhitini, chet elli bilimini, chet elli nonini deydi-ku, o'shanaqa qilib olib ko'rishib, his qilish bu kerak, ishoninglar. Meni maqsadim o'zi sizlarni qolishinglar, meni bitirishinglar. Meni bizani O'zbekistondan diplomimizni olishinglar o'zi birinchi o'rinda-ku, lekin baribir men ziqnalik qilish niyatim yo'q. Inson musofirchilikka chiqqandagina musulmon bo'ladi deb bu maqola men hayotda O'zbekistonda yashaganimda tushunmaganman. Aynan musofirchilikka chiqqanimda, aynan o'sha Amerikada o'qiganimda bu narsani his qilganman. Ustoz haliga aytgan gaplaringiz ham o'zi aslida musofirchilikda men madhiyani hurmati men uchun juda katta oshgan. O'shandagina men u madhiyani qanchalik kuchga egaligini aynan ichkarida emas, tashqarida eshitganimdagina u narsa o'sha ko'zimga yosh kelganiga sababchi bo'lgan. O'shaning uchun Pearsonni olib bizlar xursandmiz. Xudo xolisa rahmat kattagon. Sizga ham rahmat. Salom bilan. Kattaga rahmat. Bizda bu tadbirda ham ingliz tilida, ham ko'p yoshlarimizni o'sha osmondagi bolalarni ko'rsatuvini ko'rib, Muhammadali akam qancha universitetdan voz kechib yordilar, Cambridge universitetida dars beraman dedilar. Lekin haqiqatda bizda o'sha shunaqa strategiya qildikki, hozir Muhammadalida ham juda ko'p proyektda o'sha biznes kvadrat bormi yoki yuksalish bormi, bularning viloyatlarda ochilishi, faqat viloyatlarda, balki Amerikada, Koreyada, mana kecha Yaponiyada ko'rishdi. Chunki u yerda ham o'zbeklar yashayapti. O'zbeklarga ham o'sha o'zbek tarbiyasi, o'zlarini asosiy negizimiz tarbiyaga bog'ligi juda ham muhim rol o'ynaganligi sababli bizda o'sha LCTA loyihani notiqlik san'ati, bilasizlar, Muhammadali ayniqsa notiqlik san'ati bo'yicha yoki critical thinking, ya'ni tanqidiy fikrlash to'g'risidagi darslarini almashib o'tishga kelishib oldi. So'z sizga. Qancha vaqtmi? Agar hamma holasi cheklanmagan dedi-yu, lekin o'zi oxirida bemalol. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Qadamlaringizga rahmat, sizlar ko'rganingiz juda xursandmiz. O'zbekistonda bundan bir 5-6 yil avval
xususiy universitet ochish fantastika bo'lganda biz tasavvur qila olmasdik. Sababi oddiy bir o'quv markazi ochish muammo edi. Butun boshqa xususiy universitet davlat tizimiga tizimidan o'qitish tizimidan oliy ta'limdan mustaqil bo'lgan holatdan hisoblanib, lekin o'zi dastur qilib, o'zi xohlagan bir chiroyli zo'r zamonaviy fanlarga o'rgatadigan xususiy universitet ochish fantastika. Mana shu fantastikada siz bilan ko'rishganimizdan xursandman. Demak, nutqimni inshaalloh boshladim. Men kecha bir kitob o'qib qoldim. Filip Kotlerda marketing to'g'ri degan kitobi o'qiganlar bormi? Asarlarni o'qib chiqing, juda ham yaxshi yozilgan. Va boshlanishi Amerikaga kitob yozishni yozib qo'yishadi. Boshlanishda shunday boshlanyapti. Charlie Frost degan nazariyotchi, lekin konspirolog bir inson bor edi. U juda ham qattiq ishonardi 2012-yil qiyomat qoyim bo'lishiga. Yer ostidagi platolar ko'chishi va bir nechta ilmiy asoslar uni ehtimolni to'g'ri chiqishiga dalolat berdi va 2012-yil katta ehtimol bilan qiyomat qoyim bo'ladigan bo'ldi. Ko'p magnatlar yig'ilib, elittanigina bir kemada asrab qolish va qolganlarni o'limga mahkum qilish haqida suhbatlashdi deb boshlaydilar va bu 2012 degan kinodan olingan bir parcha edi. 2012-yil qiyomat qoyim bo'lmadi. Faqatgina tashqi ko'rinishdan qiyomat qoyim bo'lmadi xolos. Lekin 2012-yildan buyog'iga hayotimiz juda o'zgarib ketdi. 2010-yil boshlangan bo'lsa, iOS hamda Android operatsion tizimlari orqali sensor telefonlarda rivojlanishi, boshlanishiga bor-yo'g'i yarim soat, bir soat sizni vaqtingizni, umringizni olgan bu telefon va virtual olam hozirgi kunga kelib 8 soatdan 10 soatgacha vaqtingizni olyapti. Va aksariyat soat telefonda meni videoga yo rasmga tushirib turibsiz. Yo'q, uyingizda ham, yurgan yo'lingizda ham, mashinangizda ham, jamoat transportida ham, ota-onangizga olib hamma joyda sizga hamroh bo'lib, hozir mana shu telefon o'ynayapti. Hatto otangizdan ham, onangizdan yaqinroq, hatto xotiningizdan yaqinroq bo'lgan. Bu to'g'ri kulgili narsa, lekin bu juda ham kuchli signallar beradi sizlar bizga. Ya'ni marketing to'g'ri nima degani deb aytadiki, moving from traditional marketing to digital one deyapti. Biz atrofimiz borgan sari raqamli bo'lib boshlayapti. Biz virtual olamga kirib ketdik. Ya'ni biz bilgan real hayot qiyomat qoyim bo'ldi yo'qolgan. Faqatgina elitlar tanlangan olimlarga tavsiyalaylik, haqiqatda real hayot yashab qolib, sizdan biz mana shu olamga kirib ketib qoldik boshimiz bilan. Endi sizga savol, siz elitamisizmi yoki cho'kib ketganlardanmisiz? Ya'ni hozirgi mohiyatni anglash avvalgidan aktual bo'lib qoldi. Lekin bu globalizatsiya bu muqarrar narsa edi. Bizga bir nechta foydali narsalarni olib keldi. Ya'ni 1 gigabayt ma'lumotni saqlash xarajati oxirgi 20 yilda 1 milliard darajasida qisqardi. Avvallar 128 megabayt narsani saqlash mana katta protsessor yoki kompyuter kerak bo'ladigan bo'lsa, hozir mana shu kichkinagina fleshkasi o'zida 1 terabaytdan ko'proq ma'lumot ketyapti. Bu bor katta ehtimol bilan atom darajasida ishlaysa ham ajab emas, hech qilmang. Chunki sizni hayolingizga sig'magan narsalar qisqa 10 yil 20 yilda bo'ldimi, bundan yordamlarni tezlashadi. Yaqinda 2 yilda siz bilan biz kutmagan yangiliklar bo'lishi mumkin. Nima demoqchiman? Zaman juda shiddat bilan rivojlanyapti. Odamlar faqat oldinga o'tib ketyapti. Siz bilan bir büyük davlatni, büyük insonlarni merosxo'ri vakili sifatida bu narsa bo'layotgan paytda uxlab qolmasligimiz kerak. Biz tahlilchi bo'lmasligimiz kerak, biz ijodkor bo'lishimiz kerak. Simon Sinekni Stop-with-Why kitobida juda ko'p kompaniyalar nima ishlab chiqarishni juda yaxshi bilishadi. Ularni ozchiligi qanday ishlab chiqarish yaxshi biladi. Lekin juda ham ozchi, eng kam foizda nima uchun ishlab chiqarish juda ham yaxshi bilishadi. Biz shunchaki web developerlikni yo bo'lmasa sayt yaratishimizmi yoki JavaScriptni sirtdan ustini o'rganib olib, aytishlikman deb maqtanib yuradigan avlod emasmiz. Siz bilan biz mohiyatni, core o'rganishimiz kerak. Siz bitta konstruktor saytdan saytda ishlab chiqib $200 soat ustida $200 yetgan bo'lsangiz, o'sha konstruktor saytda millionlab ishlayapti. Biz o'tgan yili Red Forest degan sayt bor, $600 ga biz bir yillik obunasini sotib olgan paytimizda meni pochtamga xat kelgandi, taxminan 16 ming necha yuzinchi bo'lganmizda. Bu bir yilda.
Agar $600 ko'payadigan bo'lsak, oddiy bir sayt yaratib qo'yib, $10 million yilga foyda qilishadi ular. Oddiy bir sayt orqasidan. Ya'niki biz asosni o'rganaylik. Yaqinda bir oshpaz bilan gaplashib qoldim. 4 yil Yevropada malaka oshirgan ekan. Bizga birinchi, ikkinchi yillarda ta'mlar o'rgatilgan dedi. Bodringning ta'mi, pomidorning ta'mi, va hokazoning ta'mi, hamma ta'mlarni his qilish o'rgatishgan. Bu xuddi muzikantlar notani o'rgangandek narsa. Ya'ni biz uni his qilamiz. Miyamda 10 mingdan ziyod retsept bor. Va istalgan ovqatni modifikatsiya qilib zamonaviy yangi ta'm ijod qila olamiz deyapti. Ya'ni biz taqlid qilishni o'rgatishmagan bizga ijod qilishni o'rgatishgan deyishadi. Ya'ni qaysi ilmni o'rganishdan qat'iy nazar, hurmatli va bo'lajak Cambridge International University talabalari, siz o'sha ilmni yuzaki emas, asosidan ichidan o'rganishingizni biz istardik. Va har bitta ustozlar, Umidjon aka boshchiligida, Dilmurod aka boshchiligida, yo'da Azizjon akalar va boshqa ustozlar hammamiz xohlaymizki, biz iste'molchi xalq bo'lmasligimizni, biz ijodkor xalq bo'laylik. Bir kunda 1 milliondan ko'p kola sotiladi. Kola sotilmaydigan do'konni menga topib bering O'zbekistonda. Bormi yoki yo'qmi? Ya'niki o'sha har birimizning uyimizgacha, do'konimizgacha, mayda yacheykalargacha kirib kelgan istalgan produktni oling yoki servisni oling, birortasini o'zbek yaratmagan. Birortasini biz atrofimizdagi qardosh xalqlar ijod qilmaganda. Va mana shu narsa bizga meros bo'lib qoldi. Bizga nima yoki qanaqa vaziyat meros bo'lib qolishi muhim emas. Muhimi bizdan keyingi nima meros bo'lib qolishida. Men ishonaman, mana shu yerda o'tirgan odamlar kelajakda shunday bir mahsulotlar, shunday bir xizmatlar yaratadi, o'sha narsalar odamlarning uyigacha kirib boradi. Siz yaratgan mahsulotni inshaalloh odam boshqa bir davlatlar, bo'lishi mumkin, Zimbabveni ko'p yaxshi ko'ramiz. Zimbabveni do'konlarigacha borishi mumkin. Odamlarning iPhone'ida yoki Samsung'ida sizni приложениyangiz turishi mumkin. Hatto odamlarning qo'lida siz yaratgan telefonlar ham turishi mumkin. Siz bizdan avval chiqqanlar, yo'lga chiqqanlar vaqtdan yutdi, bizdan avvalgilarda resurs katta edi deb o'zingizni cho'ktirib qo'ymang. Men doim misol qo'yib aytaman, 2004-yil Facebook chiqqan bo'lsa, 2016-yil TikTok chiqdi. TikTok boshida umuman bu sohada bo'lmagan. 2017 zapus bo'lgan. 2017 Xitoyda ichida zapus bo'lgan. 2018 dunyoga chiqqan. Endi qarang, o'sha marketing ko'rinadi zo'r, statistik zo'r fakt o'qib qolgandim. Dunyoning eng ko'p aholisi bor davlat qaysi? Hamda zo'r termin yozib qo'ydi. Dunyoning eng ko'p aholisi bor davlat bu United States of Facebook deb yozib qo'ydi. 1.65 milliard odam bor dedi. Xo'p, u eskiroq ma'lumot, hozir 2 ga yaqinlashdi. Men nimaga buni aytyapman? 2018-yil TikTok chiqqan paytda Facebookni salkam 1,5 milliard foydalanuvchisi bor edi. Bu yo'ldan chiqayotgan paytda 1,5 milliard edi. Hozir 2 ga chiqqan bo'lsa, bu 2 ga juda ham oz qoldi. 3 yilga erishyapti. Ya'ni zamon shu qadar tezlashdiki, siz hatto kech boshlagan bo'lsangiz